Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari. Mana yangi qo'yxonamiz. Заказ bo'yicha Namangan, Chustga ketyapti. Tomlari, pollari, uzunligi 4 metr, eni 1,5 metr. Pol taxtalari 3,5lik сосна, ramkalar угольный. Ko'rishlar mumkin, juda sharnirlargacha baquvvatidan qo'yilgan. Oxirlarimiz chuqurligi zo'r. Paqirlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, заказ qilaverasizlar. Azizlar, bu gayka boltli. Pol alohida chiqadi. O'zi alohida, tom alohida chiqadi. Manzil Marg'ilon shahar, 4 metrligimiz mana tomlari bilan hozir 5 million 200 ming so'mga tayyor bo'ldi. Aldanib qolmanglar sifatsizlariga. 4,5 millionga uylarga доставка qilib beramiz deyishadi, lekin sifati boshqacha bo'ladi. Sifatli narsa kerak bo'lsa, bemalol заказ qilaverasizlar. Telefon nomerlarimizni qoldirdik. Sog' bo'linglar.